Dasturimizni davom ettiramiz. O'zbekiston 2021-yil 1-noyabrda Buyuk Britaniyaning kengaytirilgan preferensiyalar bosh tizimi GSP a'zoligiga rasman qabul qilingan edi. Ma'lumotlarga ko'ra, o'tgan 1 yilda ushbu mamlakatga eksport ko'rsatkichi sezilarli darajada o'sgan. 2021-yilning 1-noyabridan O'zbekiston Buyuk Britaniyaning kengaytirilgan GSP tizimi a'zoligiga qabul qilingandi. Ya'ni o'zbek ishlab chiqaruvchilari Britaniya bozoriga bojsiz eksport qila oladigan mahsulotlar soni 2 barobarga 3000 dan 7800 tagacha ko'paydi. Britaniya bozori o'zbekistonlik eksportchilar uchun yanada yaqinlashdi, raqobatbardoshlik oshdi. Xo'sh, imtiyozlar paketining 2 barobarga ortgani eksport ko'rsatkichlarimizga qay darajada ta'sir qildi? Tahlillarga ko'ra, imtiyozlar rejimi joriy qilingach, O'zbekistonda ishlab chiqarilgan mahsulotlarning Britaniya bozoriga eksporti 46% ga oshgan. Bu dastlabki natijalar. Xo'sh, yangi tizimning afzalliklari qaysi tarmoq mahsulotlari eksportida sezildi? Raqobatbardoshligimiz oshyapti Britaniya bozorida. Tekstil mahsulotlari, qishloq xo'jalik mahsulotlari, buning ichida quritilgan meva deymiz, dukatli mahsulotlar, undan tashqari mineral uyg'otlar va kabel mahsulotlari Britaniya xizmati bor, kabel mahsulotlarini sertifikatsiyalash xizmati bor. Shu xizmati O'zbekistonning ishlab chiqaruvchilarini bittasini o'sha kabel mahsulotini sertifikatga bergan va shu ishlab chiqaruvchi hozirgi kunda bir necha million eksport qilgan. Bu degani nafaqat Markaziy Osiyoda, balki MDH davlatlaridan birinchi va hozirgi kungacha yagona eksportyor. O'zbek mahsulotlari eksportini endi bojsiz amalga oshirish imkoniyatiga bag'ishlangan taqdimotlar Britan ishbilarmon doiralarida katta qiziqish uyg'otmoqda. Prezidentimizning tashabbusi bilan har bitta elchixona biriktirilgan hududi bor. Doimiy ravishda Britaniyaning hududlari bilan to'g'ridan-to'g'ri aloqalarni o'rnatishga harakat qilyapmiz va bu yo'nalishda qiziqish katta, shuni aytishimiz kerak. O'zbekistonning potensiali, O'zbekistonning jazibadorligi nafaqat savdo, balki avvalambor shu yoshlarimizni potensiali, inson qadrini potensialini biroz ko'ryapti. Taqdimotlarning navbatdagisi Britaniya Osiyo ishbilarmonlar kengashi bilan hamkorlikda tashkil etildi va u mamlakatimizning eksport potensialiga bag'ishlandi. Men bir necha hafta avval O'zbekistonda bo'lib, mamlakat prezidenti tomonidan qulay investitsiyaviy va ishbilarmonlik muhiti yaratilganining guvohi bo'ldim. Bugungi taqdimotda esa vizasiz rejim, soliq va bojxona imtiyozlari, eksport salohiyati haqida ko'p ma'lumotlar taqdim etildi. Ayniqsa biznes yuritishdagi raqamli xizmatlar ko'pchilikka ma'qul keldi. Energetika va tog'kon sohasida ko'plab loyihalarga egamiz. Texnologiyalarimiz hamda tajribamiz bilan o'rtoqlashishga tayyormiz. O'zbekistonga safarni intiqlik bilan kutyapman. Kelgusi yilda hamkorlarimiz bilan O'zbekistonga tashrif buyurishni rejalashtirmoqdamiz. Bugun biz mamlakatingiz uning sarmoyaviy va savdo salohiyati haqida barcha kerakli ma'lumotlarni oldik. Biz real imkoniyatlarni ko'rib turibmiz va O'zbekiston erishayotgan natijalar juda ajoyib. Biz O'zbekiston bilan hamkorlikni yo'lga qo'yishga jiddiy bel bog'ladik desak ham bo'ladi. It is a fantastic event that we had today. Hozir ikki tomonlama munosabatlarni mustahkamlash va keyingi qadamlarni tashlash uchun ajoyib palla. Shu bois Londonda boshlangan va bizni haqiqatda ilhomlantirgan hamkorlikni davom ettirishda manfaatdormiz. Taqdimot so'ngida Britaniya Osiyo ishbilarmonlar kengashi tomonidan 2023-yilning dastlabki choragida O'zbekistonga savdo missiyasi tashkil etish bo'yicha kelishuvga erishildi. Ushbu missiya to'qimachilik, IT, qurilish materiallari, sog'liqni saqlash kabi sohalardagi korxonalar vakillarini qamrab oladi.